Mana sog'ini kutib, dorilaringni vaqtida ichib yaxshi o'tirgan. Xo'p. Yaxshi bo'lib keling. Aka, yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Qalaysan, tuzumsan? Ha, aytgandek, o'qishdan qaytayotganingda kinayin dorilarni olib kelgan. Xo'p, aka. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Mayli, xo'p, sog' bo'linglar. Mayli, xo'p, sizlar ehtiyot qiling. Xo'p, siz ham o'zingizni ehtiyot qiling. Dorilaringni vaqtida ichib. Xo'p, bo'ladi, vaqtliroq keling. Mutaxassislar xorijlik tadqiqotchilarga oynadek ravshan ta'sirchan tarzda yetkazadigan. Yig'laydi seni so'rab, xursinar asta yurak. Og'riydi yolg'iz qumsab, bechora xasta yurak. Yig'laydi seni so'rab, xursinar asta yurak. Og'riydi yolg'iz qumsab, bechora xasta yurak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bemor kim bo'lasiz? Qaynilarman. Bemorni ahvoli og'ir, yuzi kuyib ketgan. Buni plastik operatsiya qilish iloji yo'qmi? Operatsiya qilishning iloji yo'q, chunki bemorning yuragi dosh bermaydi. Mayli, kechirasiz. Alo, assalomu alaykum. Meni kechiradi. Kasallik varaqasi. Alo. Alo. Kasallik varaqasi. Bu Mehrizod Mahkamovmi? Ha, men Mehrizodman. Akangizni og'ir ahvolda shifoxonaga olib kelishdi. Ko'zlariga jiddiy zarar yetgan. Tez yetib keling. Aha, tushunarli. Qo'rlangan bag'rixonsan, mehr ko'rmagan jonsan, so'lgan gulsan, xazonsan, bechora xasta yurak. Bir alanga chu ko'ngilda jarohat u sevgi bir alanga chu ko'ngilda jarohat u dardini davosi yo'q bechora xasta yurak.
giryandır. Bütün ömrü armandır. Yıldız yok asmandır. Bicare hasta yürek. Uyku yok bedar, bimadar bimar. Uçsunma bir hal hasta yürek. Uyku yok bedar, bimadar bimar. Uçsunma bir hal. Aka ehtiyot bo'ling, qo'lingizni bering. Shart emas. Qanaqasiga? Men ham hech qachon ko'zlarim ojiz bo'lmagan. Ayolim mendan uyalib yashamasligi uchun shu paytgacha ko'r bo'lib yashadim. Endi ketamiz uyga. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz hamshaharlar. Mana bugun yana yaqin do'stim, real voqealarga asoslanib ijod qiladigan do'stim Humoyun Mirzoni klipini suratga oldik. Klipga suratga olish jarayoni juda qizg'in, juda maroqli, o'ziga yarasha qiyinchilik bilan o'tdi. Xudoga shukr, hammasi zo'r bo'ldi. Bu klipda albatta bizga yaqindan yordam bergan insonlar juda ko'p. Shularning qatorida Humoyun Mirzoni o'ziga kattakon minnatdorchilik bildiramiz. O'zi bosh-qosh bo'lib o'zining klipida rejissyordan ham ko'proq qayg'urib harakat qilgan do'stim. Yodimda Dilafruzali har doim biz bilan hamkorlikda kliplarimiz ssenariysini yozadigan inson, bunga ham kattakon rahmat. Kamera ortidagi Ali Said operatorga unga minnatdorchilik bildiramiz. Shu qatorda hammani chiroyli ko'rsatgan, faizli, barakali va hali klipni mana ko'rasizlar. Chiroyli qilib hamda juda ham qiyin grim jarayonini uyushtirgan singlimiz mana Sherozaxon, ularga umuman nima desa bo'ladi, ta'riflashga til ojiz xullas. Va aktyor mana ukamiz Mehrizod Mahkamov, Humoyun Mirzoni ukasi, biz ukamiz o'zini rolini cho'tki qilib o'ynab berdi. Shu qatorda ustozimiz Sanjar aka Usmonovga ham kattakon minnatdorchilik bildiramiz. Biz bilan yelkama-yelka oxirigacha turib, podeshka qilib birga bo'lganlar uchun ularga ham kattakon rahmat. Va shu xonadonda biz syomka qildik. Bu xonadonni faizli egasi Ma'ruf akamiz. Akamizga ham kattakon rahmat. Mana do'stlarimiz, mana Jo'rabek, Jonibek ertalabdan kechgacha bizlar bilan birga turdilar. Jonibek, bilodi mana Toyir oxirida kelib, xuddi katta ishib qo'ygandek bizlar bilan birga o'tiribdi. Shu qatorda Aziz akam, mana kartaga beraktilar, Aziz akam har doim men bilan birgalar. Ali Media'ning haqli a'zosidan bittasi. Hammanglarga rahmat. Klip sizlarga yoqqanidan juda ham xursandman. Sog' bo'ling. Rahmat. Messarma yetvoriy. Etdim shekilli. Mani messapti. Etdim. Etdim. Alo, sizlarga aytamiz. Bos. Et bo'ldi. Etgancha esimdan chiqib qoldi. Etgancha esimdan chiqib qoldi. Ya, bir gapni aytib o'taman. Bugungi rolni yulduz aktrisalarimiz ham o'ynab bera olmasligi mumkin edi. Mumkinligi hammasi emas, aksariyati shu yosh aktrisa singlimiz Miyassar Ahmedovaga qoyil qolsa arziydigan darajada obrazini ijro etdi. Rahmat Miyassarga.